Assalomu alaykum. Akalar, shu mana bitta Haytek darvozamiz bitta. Inshaalloh. Ikki qavat. Зубр замок. Mana ko'rinishlari. Bu orqa tomonlari. Ochil yopilishlar o'ta go'zal. Mana скромный. Xudo xohlasa, kimga qanaqa xizmatlar, temirchi darvozalar bo'lsa, inshaalloh aloqaga sizlarga beramiz. Mana turish holat. Asakaga bu Chapayevga bo'ldi. Qayrog'och, Qayrog'och degani. 6 ga 4 ishlari mo'lali chiziqlarda nimalari bo'lgan, po'kaylar tiqilgan, shumkasi bo'lgan, xudo xohlasa, hamma yoq qalin materiallarda bo'lgan. Taysi beriladi, ikkala chekasi 8 8da bo'lgan.